çakmay el 3000 avtofurgonumuzu usilini varianti yetib keldi. Avtonomikasi o'rnatilgan. Bemalol bu yoqda 2 ta pasajir endi 3 talik bo'ldi bular. Qish kunlarida, sovuq kunlarida ancha shoferlarimizga qulay bo'ladi degan narsa. Kuzov bilan rama o'rtasida rezina. Mana men orqa tomonda mana. Oldin va orqada fortishkalar bor. 300 santimetrga usulit qilib obshivka ham qo'yilgan. Ovoz ham juda past. Bizni kuzatib o'tirganlarga tezroq to'lov qilsinlar, mashinalar tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Uzoq kutilgan va China Motors tomonidan va'da berilgan Chakmay L 3000 avtofurgonimizni usilini varianti yetib keldi. Hozir Toshkentda ISL tamojniy skladimizga yetib keldi. Hozir Azim aka o'zlari ham shu yerdalar. Assalomu alaykum. Azim aka, charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana biz aytgan 7,5 metrlik chakmanlar usilini variantlari ham birin-ketin kirishni boshladi. Hozir nechta keldi Azim aka bu usilini variantda? Usilini variantdan hozir 10 ta kelgan. Hammasi 7,5 metrlik. 7,5 metrlik. 9 metrliklarimizdan ham 5 ta kirgan. Mana bu to'g'rilarni ham ko'rsating. Mana bu yo'llarda ham hozir ancha taxlangan. Bular hozir skladga kirish kutilyapti bu narsalar. Hozir boshxonaga kirish marosimi bo'ladi. Xo'p, Azim aka qarang. Keling. Uzoq kutildi bu texnikalar. Ko'p va'da berildi, usilini varianti bo'ladi. Ancha o'zgargan deb. Qachon keladi deb ko'pchilik so'rashdi. Endi bularni bitta tushuntirib bering. Nima usulit qilingan bo'ladi? Nima o'zgarishlar bo'lgan? Aytganimizdek, oldi qatori 3 kishilik bo'lgan deganmiz. Kabinasida o'rtasida yana bitta sedelni qo'yilgan, 3 kishilik bo'lgan. Avtonomikasi o'rnatilgan, rama bilan kuzov o'rtasida rezina berilgan, orqa va old kuzovda fortishkalar berilgan. Keyin yana asnavnoysi ichkari obshivka qilinib, mana bu yo'q. Hozir mashinalar hammasini bitta-bitta ko'rsatib ko'rsatamiz. Mana 30 santimetrga obshivka berilgan. Profillarning orasi 30 santimetr tashqi tarafda. Xo'p, ichida mana bu o'rtasida qattiq rezinka qo'yilgan. Keling, bir boshidan boshlaymiz. Siz u tomondan olsangiz, bizlar bu tomondan ko'rsatamiz. Ha, kabinaning ichini ham ko'ramiz. Ha, albatta kabinaning ichini ko'rsatamiz. Xo'p. Kirsinlar bu tomonda. Xo'p, mashinamiz. Mana. Avtonomikani bitta rasmga oling, mana avtonomika. Ikkita odam bemalol bu yoqda, ikkita pasajir. Bemalol endi 3 talik bo'ldi bular, 3 kishilik. Orqada spalnisi bor. Bir spalnilik bular. Bir spalni chakman zavodi bir spalni chiqaradi. Dizayn chiroyli. Konditsionerlari bor. Avtonomikasini ham bitta olib ko'rsatsang. Ha, bu narsasi demak avtonomikasi. Avtonomikasi. Mana shunisi avtonomikasi. Hurmatli kuzatuvchilar, bilasizlar, avtonomika bu ayniqsa qish kunlarida, sovuq kunlarida ancha shoferlarimizga qulay bo'ladi degan narsa. Bu nimani hisobiga ishlaydi avtonomikasi? Agar metan qo'ysalar, metan hisobiga yoki salarkada ishlayveraman. Rasxodi qancha bo'ladi bularda? Rasxod 24. 24 ta. Bu yuk bo'lgan holatdan yoki yuk bo'lmagan holatdan, Azim aka? Yuk bo'lganda 27 gacha rasxod qiladi. Yuk bo'lmagan holatda 20. Yo'q, yuk bo'lgan holatda 27 gacha rasxod qiladi salarka. Tushunarli. Signallar ikki xil. Monitorlari bor, zadniy kameralar qo'yilgan hammasi bor. 8 talik. Endi rezinalar, orqa balonlarni hammasini. Balonlarni ham ko'rgilik. Balonlar ham ancha chiroyli ekan bular. Ha, bu safargi balonlar uzr kelgan ekan. Balonlar mana. Balonlarimiz bu er 22,5 lik balonlarimiz. Bular hammasi 5 kamerali. 5 kamerali, 5 kamerali balonlar ekan. Balonlar ham ancha chiroyli ekan. Xo'p, orasida qatiga rezinka qo'yildi dedingiz buni? Keling, mana bu yerdan ko'rsatsak ham bo'ladi. Mana ichida kuzov bilan rama o'rtasida rezina. Mana mana buni ko'rsanglar bo'ladi. Ancha qalin rezina. Qalin rezina qo'yilgan. Ha, balonlarni qarang. Balonlar juda yumshoq, baquvvat qo'yilgan. Xo'p, orqa tomonida keladigan bo'lsak, fortishkalarni ham oling. Orqa tomonda mana. Oldin va orqada fortishkalar bor. Ikkita fortishkalar qo'yilgan. Bu orqa tomonida. Ichlari mana obshivka qilingan. İçkardan, tepe tomondan hem ikide fort üçgesi var. Yakınlaştırıp olayım. 300 santimetre usulet kılıp, apşifkaya koyulgan.
Avuzam juda past. Bizni kuzatib o'tirganlarga tezroq to'lov qilsinlar, mashinalar tayyor va yangi partiyalarni ham tez yetkazib beramiz. Xo'p, azmi aka, bularning narxi qancha chiqyapti hozir? Bularning narxi hozir 43,000 dollar. 43,000 dollar. 9 metrliklarimiz skidkada edi. 9 metrliklarimiz skidkada, lekin ular obshivka qilinmagan hali. Oldingi eski variant degisi. Bu aksiya ham juda kam qoldi. Bir taxminan 3 sal oshiqcha mashina qoldi. Ulardan keyin o'sha skidka to'xtatiladi. Ular hozir qanaqa narxda? Ular narxi 42,000 mana shu. Mana. Ha, bunisi uzunroq ekan. Bu 9 metrlik. Mana shu aksiyada. Bularda mana orqasida fortichkasi yo'q. Fortichka yo'q, aha. Ichi usuli qilinmagan, obshivka qilinmagan, aha, rezina yo'q. 2 kishilik oldi. Bularni narxini qancha dedingiz? 42,000. Hozir aksiyada 42,000 bu. Aksiyada 42,000. Xo'p, endi bitta shoferlarimiz, shoferlarimiz, peregonchik akalarimiz ham fikrlarini olaylik. Bir kommentariyaga fikrlaringizni bir ayting. Charchamayapsizmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Mashina haqida. Aka, bu mashinalarni qayerdan haydab keldinglar hozir? Chegarasi, Xitoy chegarasi. Xitoy chegarasidan O'zbekistongacha haydab keldinglar peregon. Ha. Mashinalar haqida fikringlar qanaqa? Mana sizlar yo'lda yurasizlar, ko'p haydaysizlar. Mashina zo'r. Problema yo'q. Nimasi zo'r aynan? Hammasi zo'r, avtonom ko'p bor. Aha. Podyom, modyom qurtmaydi-da, yuradi. Orasida rezinka qo'yilganlar bilindimi yurganda? Qaynisi bildi, yo'lda tashlamaydi-da. Yo'lda tashlamaydi-da yurganda. Yo'q, garmonchka marmo yo'lda bo'la tashlamaydi, to'g'ri yuradi. Kim bo'lib pustoy. Alo. Oldingilardan farqi yaxshi ancha. Qaynisi. Assalomu alaykum akajon, maslahat berasizlar, kimdir qo'llamasa qo'rqmasdan maslahat berasiz. Biz problem, biznes. Rahmat, xudo va shukr. Zo'r mashina. Rahmat aka, kattakon salomat bo'ling. Omad, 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 omad ana hozir o'rdashdi. Hamma texnikalarimiz yetib kelgan, yana yo'lda kelyapti. Kimga kerak? Tamam, O'zbahrom jondashma telefonimizni China Motors aloqa markaziga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqib, to'liq ma'lumot olib, to'lovlar haqida kreditmi, lizingmi, naqdmi, qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol so'rayverasizlar.